Bismillahirrahmanirrahim. Allah taolaga hamd va sanolar, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatu salomlar bo'lsin. Sizlar bilan haftalik tafsirdan davom etib kelayotgan darsimizda Naml surasini tafsiridan qilib kelayotgandik hamda 69-chi bo'lgan oyatga kelib to'xtagandik. O'tgan safargi suhbatimizda Alloh taolo ikkita qissani Solih alayhissalom bilan Lut alayhissalomni qavmlari bilan bo'lgan qissasini bayon qilib berib, ana undan keyin Alloh taolo o'zini qudratiga dalolat qiluvchi bo'lgan koinotdagi oyatlari qiladigan ishlari haqida bayon qilib o'tdi. Shu narsalarni Alloh taoloni o'zi qilganmi yoki Alloh taoloni bu narsalarda sherigi bormidi? Nima deb o'ylaysizlar o'zingizlar deb Alloh taolo insonlarga xitob qildi. Ana o'sha xitoblarni ortidan mushriklarga, Makka mushriklariga bular oxiratni inkor etishardi. Ularga bu borada ham ayrim oyatlarni nozil qildi. Ya'ni mushriklarning aytayotgan gapi, ular oxiratni inkor etishardi. Sababi odam chirib ketib yo'q bo'lib ketadigan bo'lsa, u qaytadan qayta tiriladi. Yo'q bo'lib ketadi-yu u. Bu suyaklarni kim qayta tiriltiradi deb ular oxiratni inkor qilishardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ularga shu oxiratga iymon keltirishlik to'g'risida gapirsalar, oyatlarni o'qib berganlarda ham aytishardiki, laqad wa'idna hada nahnu va aba'una min qabl in hada illa asatirul awwalin. Bu narsalarga biz ota-bobolarimiz ham oldin va'da berilgandi. Ota-bobolarimizga ham bu narsalar haqida aytilgandi. Ularda ham ma'lumotlari bor edi. Bu avvalgilarni cho'pchagi xolos. Oxirat yo'q deb turib, qat'iy bo'lgan suratda bular inkor etishardi. Demak, bularda zehnlari din-diyonatdan xoli emas edi. Oldindan bularda din bo'lgan, lekin ular o'zlari dinlarni o'zgartirib yuborishgan edi. Ana undan keyin Alloh taolo bu Makka mushriklariga shunday bo'ladigan bo'lsa, sizlar qani atrofdagi bo'lgan payg'ambarlar kelgan u payg'ambarlarga qarshilik qilgan. Buni oqibatida esa Alloh taoloni azobiga giriftor bo'lgan qavmlar shular yashagan joylardan bir ibrat olmaysizlarmi o'zlaringiz? U joylarga borib ko'ringlarda o'zingizlarga yarasha ulardan ibrat xulosalar olinglar. Tafakkur qilinglar. Shundan aytadiki, qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mujrimin. Yerda sayr qilinglarda avvaldagi mujrim jinoyatkor bo'lgan, Allohga iymon keltirmagan, shirk keltirgan, oxiratni inkor etgan, payg'ambarga qarshi kurashgan odamlarni oqibatini bir ko'ringlar o'zingizlar. Sizlar ham o'shalarni ortidan ketyapsizlar. Ko'ringlar, o'zingizlarga ibrat olinglar. Ular nimaga erishdi? Nima sodir bo'ldi ularga? Sizlar ham agar ularni yo'ldan qarab ketadigan bo'lsalaringiz, ayni o'shanday bo'lgan narsalar ularga ham sodir bo'ladi. Ana undan keyin Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga e'tiborni qaratib turib aytdiki, siz bulardan siqilmang. Va la tahzan alayhim va la takun fi dayqin mimma yamkurun. Siz mushriklarni da'vat qilavering, aytavering, lekin bularni qilayotgan siz ustingizdan masxaromiz gaplari, sizga qarshilik qilib ozor berayotganlari, bu narsalarga siqilib yotmang. Va la takun fi dayqin mimma yamkurun. Ular qilayotgan hiyla nayranglardan ham dilingiz tor bo'lib yotmasin siz dedi. Demak, bu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo bir tomondan tasalli berdi, boshqa tomondan esa ularni qilayotgan ishlaridan siz o'zingizga qattiq olmang, siqilib yotmang deb qaytarib qo'ydi. Ha, haqiqatan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ustidan masxara qilib kulishardi, hatto u kishiga qattiq zug'umlar o'tkazishardi. Oxirida esa u kishini hattoki suiqasd bilan yo'q qilishlik payiga ham tushib qolishadi. Va yaquluna mata hadal va'du in kuntum sodiqin. Mushriklar shu bilan birgalikda aytishardi: "Ey Muhammad, agar sen rostgo'y bo'ladigan bo'lsang, u aytayotgan azoblaring, Alloh taolo tomonidan kelishi mumkin bo'lgan uqubatlar, baloy ofatlarni olib kelmaysanmi qan ular?" deyardi. Masxara qilib payg'ambarsom unga kuch yetmaydi, qo'ldan kelmaydi deb odamlarning o'rtasida izza qilish maqsadida shunday gaplarni aytishardi. Bu narsalar avvalgi payg'ambarlarda ham bo'lgan. Nuh alayhissalomga nisbatan qavmi shunday dedi. Boshqa payg'ambarlarga nisbatan ham qavmlari shunday dedi. Oxir oqibat nima bo'ldi? Alloh taolo ularga baloy ofatni berdi, halok bo'lib ketishdi. Shundan ayting ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam ularga: "Qul asa an yakuna radifa lakum ba'du allazi tasta'jilun." Ayting ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, sizlar shoshilayotgan narsa, ya'ni shoshilayotgan azob uqubatlar, bular ayrimlari
sizlarning ortingizdan kelayotgan bo'lsa ajab emas. Sizlarni ortingizdan kelyapti. Ayrimlari sizlarga kelishni boshladi. Shoshilmanglar deb ayting ularga dedi. Ha, haqiqatan Alloh taolo ularni birdaniga emas, balki assa-sekinlik bilan halok qilgan. Ayrim urushlarda mana Badr jangida Quraysh kattalardan qancha saloq bo'lib ketdi. Boshqa janglarda ham ayrimlarni esa Alloh taolo alohida uqubat bilan halok qildi. Demak, ularga mana shuningdek shoshilayotgan narsasini ayrimlari ularga izma-iz kelayotganligi haqida ayting ularga dedi. Wa inna robbaka la dhufadlin ala an-nasi walakinna aktharuhum la yashkurun. Albatta Robbingiz odamlarga fazl marhamati bor. Juda ham ko'p fazl marhamat ko'rsatgan, lekin ularni ko'pchiligi shukr qilmaydi deb aytib o'tadi. Ya'ni bu oyatni mazmuniga qaraydigan bo'lsak, mushriklar Alloh taolodan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam orqali go'yoki o'zlariga birdan yo'q qilib yuboradigan halokatni so'rashyapti, ofatni so'rashyapti. Lekin Alloh taolo aytdiki, sizlarni boshingizlarga o'sha sizlar talab qilayotgan, qiziqayotgan, intilayotgan baloy ofatlarni kelmay turganligi Alloh taoloning sizlarga bo'lgan fazli marhamati yuzasidan. Sizlar talab qilib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kulayotganlarga qaramasdan Alloh taolo u narsalarni sizlardan kechirib qo'yganligi o'zi asli sizlarga fazli marhamat. Nega? Chunki sizlar qaytib qolasizlar. Tafakkur qilib fikrlaringiz o'zgarar. Iymonga kirib qolasizlar. Shunga Alloh taolo sizlarga muhlat berdi. Lekin ular odamlarni ko'pchiligi Allohga shukr qilmaydi. Bu haqida tafakkur qilib ko'rmaydi. Alloh taolo ularga kelishi mumkin bo'lgan azoblarni to'xtatib qo'yganligi, bir muddat surib qo'yganligi bular e'tibor qilishmaydi, bunga shukr qilmaydi dedi. Ha, haqiqatan hozirgi paytda ham ko'radigan bo'lsak, odamlar kelayotgan baloy ofatlar bo'lsin. Bu narsalar odamlarga hozir kelayotgan bu toshqinlar bo'lsin, yong'inlar bo'lsin, juda qattiq shamollar bo'lsin, yashillar bo'lsin, bu narsalarda hammasi odamlarni katta bir azob uqubatdan ogohlantiruv bunday aytganimizda. Alloh taolo bunday narsalar berayotganligi o'z aslida ularga fazli marhamat ko'rsatayotganligi. Nega? Birdan hammasini halok qilib yuborishga qodirmidi? Qodir edi Alloh taolo. Lekin buni qilmasdan odamlarga muhlat berdi. Bir ogohlantiruvlarni beryapti. Lekin odamlarning ko'pchiligi shukr qilmaydi. Bu narsa haqida tafakkur qilmaydi. Alloh taolo kechirib qo'yganligi, birdan azob uqubatni bermayotganligiga Alloh taologa shukr aytmaydilar dedi. Va inna robbaka la ya'lamu ma tukinnu sudurhum ma yu'linun. Albatta Robbingiz insonlarni ichida yashirgan, oshkor qilayotgan hamma narsasini biladi dedi. Demak, Alloh taolo hamma narsadan xabardor. Bu ularga keladigan azob uqubatni kechiktirib turganligini o'zi ham Alloh taolo ilm bilan qilayotganligi sabablidir. Bu narsani Alloh taolo ilm hikmat bilan kechiktiryapti. Bu narsalar shunchaki johillik bilan bilmasdan qilayotgani yo'q, balki Alloh taolo hamma narsadan xabardor, hattoki kechiktirib turganligini ham Alloh taolo ilm hikmat bilan qilyapti. Wa ma min ghaibatin fis samai wal ardi illa fi kitabin mubin. Yer osmonlardagi bo'lgan qanaqangi g'oyib bo'lgan narsa bo'lsin, xabarmi, ko'rinmaydigan ishlarmi, nima narsa bo'lishidan qat'i nazar, u narsalar ochiq-oydin kitobda bor dedi. Demak, Alloh taolo bu narsalarni hammasidan xabardor. U narsalar kitobda lahful mahfuzda yozib qo'yilgan. Undan tashqari, yer osmondagi maxfiy ko'rinmaydigan narsalarni Alloh taolo bilgandan keyin albatta oshkor bo'lib turgan hamma narsani Alloh taolo o'zi biladi. Bu narsalarni hammasi bitib qo'yilgandir. Bu bilan esa Alloh taolo bu Makka mushriklari bo'lsin, boshqa ularni tipida bo'lgan, ularni turida bo'lgan boshqa kofir mushriklar bo'lsin, bularni hammasini ko'nglini xotirjam qilib qo'yishki, Alloh taolo sizlar qilayotgan ishlarni hammasidan xabardor. Hech bir narsa Alloh taologa maxfiy bo'lmaydi. Qilayotgan makr-hiylalar bo'lsin, qilayotgan rejalar bo'lsin, dushmanliklar bo'lsin, bu narsalarni Alloh taolo hammasini bilib turadi. Sizlarga azob uqubatni birdan berishga qodir, lekin sizlarga muhlat berib bu narsalarni kechiktirib qo'yapti. Bu esa Alloh taolaning sizlarga bergan fazli marhamati. Buni to'g'ri qabul qilinglar. Aslida bu narsalarga sizlar shukr qilishlaringiz kerak edi. Alloh taologa qarshilik qilmasdan degan mazmunda aytib o'tadi. Ana undan keyin Alloh taolo kofirlarning yana bir turi Banu Isroilga qarata aytib o'tadi. Inna hadzal Qur'ona yaqussu ala bani Isroil aktsara allazi hum fihi ixtilifun. Albatta bu Qur'oni Karim Banu Isroilga ular ixtilof qilgan ko'p narsalarni ochiqlab beradi. Banu Isroil kitoblari Tavrot, Injilda bo'lsin, undagi ular o'zgartirgan har xil ma'lumotlar bo'lsin, yoki qo'shib yuborgan narsalar bo'lsin, bu narsalarni Qur'oni Karim haqiqatini bayon qilib beradi. Mana ular Iso alayhissalomni nima deyishdi? Iso alayhissalomni birlari sehrgar deb bolasi deyishdi. Azno odam bo'lgan deb turib yahudlar.
Hristiyanlar ise juda ham ortiq darajada baho berib turib, o'z mavqeidan ham yuqori ko'tarib yuborishdi, Allohni, Xudoni o'g'li deb tanishtirishdi. Qur'on Karim esa in huwa illa abdun an'amna alayhi va ja'alnahu masalan li bani Isroil. Iso alayhissalom faqatgina bir banda. Biz u kishiga inom etdik. Marhamat qildik, payg'ambar qildik u kishini deb Alloh taolo aytib o'tadi. Yana undan tashqari bu Banu Isroilda Tavrot Injilda kelgan ko'plab qissalar, hikoyalar buzib keltirilgan, hattoki Alloh taologa nisbatan xunuk so'zlarni ishlatilishligi, payg'ambarlarni behurmat qilinishligi, ularga nisbatan oddiy bir insonga nisbatlab bo'lmaydigan sharmandali bo'lgan holatlarni o'sha payg'ambarlarga nisbatlashligi, bu narsalar ularning hisoblarida bor. Shundan Qur'oni Karim ularni haqiqatini ochiqlab berdi. Qur'onda kelgan narsalar haq, ularning hisobida kelgan narsalar esa botil bo'lib qoldi. Nega? Va innahu lahudan va rahmatul lil mu'minin. Albatta Qur'oni Karim mu'minlar uchun, unga iymon keltirgan, amal qiladigan odamlar uchun hidoyat va rahmatdir deb aytib o'tadi. Haqiqatan Qur'oni Karim mu'minlar uchun foydalanadigan hidoyat, rahmat. Negaki unga mu'minlar iymon keltirganligidan, undagi bo'lgan narsani qabul qilganligidan, undagi bo'lgan hukmlarga amal qilishga intilganligidan ularga bu rahmat bo'ladi. Ular shu jannatga Qur'onga amal qilishlari orqali kiradi. Qur'on esa ularga yo'l ko'rsatib beradi, hidoyat qilib qo'yadi. Jannat yo'li qaysi ekanligini ularga ko'rsatib beradi. Inna robbaka yaqdi baynahum bihukmihi va huval azizul alim. Albatta Robbingiz ularning o'rtasida, ahli kitoblarning o'rtasida o'z hukmi bilan hukm qiladi. Qiyomat kunida Alloh taolo o'zi kim haq, kim nohaq ekanligini hukm qilib aytib beradi. Bu esa o'sha Bani Isroilga nisbatan ogohlantiruv. Alloh taoloning huzuriga tushasizlar, u joyda sizlarni ajrim qilinadi. O'zingizlar ichlaringizda yashirayotgan, bekitgan hamma narsalaringiz oshkor bo'ladi. Undan Alloh taologa tavba qilib qolinglar hozir degan mazmunda ularga bir qator eslatma hamda bir qo'rqituvdir. Fattawakkal Alloh innaka alal haqqil mubin. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, siz Alloh taoloni o'ziga suyaning. Alloh taoloni o'ziga ishoning, Alloh taoloni o'ziga tavakkul qiling. Albatta siz ochiq-oydin haqdasiz, ular botilda. Sizga haq kelgan, ular esa haqni botilga aylantirib tashlashdi. Shundan xotirjam bo'ling deb payg'ambar sollallohu bir tomondan haq ekanligini bayon qilishligi, ikkinchi tomondan ahli kitoblarga, mushriklarga ham bir e'tiborni qaratadigan narsani bayon qilishligi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Alloh taolo tomonidan tasdiqlangan haqiqatda sizlarning haq ekanliginglarni kim tasdiqlaydi? Ahli kitoblar ham, mushriklar ham. Shundan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo aytadiki, hidoyat sizning qo'lingizda emas. Innaka la tusmi'ul mauta va la tusmi'us summa ad-du'a idza wallaw mudbirin. Albatta siz o'lik bo'lgan odamlarga, ya'ni kofir bo'lgan, iymonga kirmagan, o'lik sifatida bo'lgan, o'lik ko'rinishida bo'lgan kimsalarga haqiqatni yetkaza olmaysiz. Haqiqatni ularga qabul qildira olmaysiz. Eshittira olmaysiz dedi. Siz haqdasiz, lekin bu haq odamlarga aytganingiz bilan ular qabul qila vermaydi. Ular o'liklar kabi, o't o'lik his qilmaydi-ku, tafakkur qilmaydi, ular ham xuddi shuningdek. Tafakkur ham qilmaydi, his ham qilmaydi, undan o'zlariga ibrat ham olmaydi. Va la tusmi'u summa ad-du'a. Shuningdek, kar bo'lgan odamga duoni ham eshittira olmaysiz-ku. Chunki eshitmaydi. Bular ham sizdan qabul qilishmaydi. Siz lekin haqdasiz. Allohga tavakkul qilib shunda bardavom bo'ling. Lekin ular sizdan haqni qabul qilmaydilar. Iymon keltirmaydilar. Qalblari ularni ochilmaydi. Ida wallahu mudbirin. Agar ular yuz o'girib ketadigan bo'lsalar, ha, haqiqatan yuz o'girib ketganlari haqni bilib turib yuz o'girib ketishdi. Lekin yuz o'girmasdan quloq solganlari, shundan o'zlariga xulosa olganlari, tafakkur qilib tadabbur qilganlari bular ancha-munchasi iymonga keldi. Wa ma anta bihadil umi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu biayatina fahum muslimun. Albatta siz adashgan odamlar, ko'zi ko'r bo'lgan odamlarni adashganligidan qaytara olmaysiz. To'g'ri yo'lga yo'llanmaysiz dedi. Nima, adashgan odam o'zini adashganligini e'tirof etish kerak, adashib qoldim deyish kerak. Adashgan odam mana shu yoqqa, shu qarab ketaman desa, yo'q, bu noto'g'ri. Bu seni yo'ling u yoqqa bormaydi, mana tomonga olib boradi desa, yo'q, yo'q, men to'g'ri ketyapman deb qaysarlik qilib turadigan bo'lsa, o'zini xatoligini e'tirof etmasa, adashgan ekanligini anglab yetmasa, u odam to'g'ri yo'lni topa olmaydi. Shundan siz, demak, ko'zi ko'r bo'lgan odamni, ko'zi ko'r bo'lgan odam demak, o'zi aslida birovga muhtoj bo'ladi-ku. Chunki u ko'rmaydi, bilmaydi.
Lekin bular gözü kör bugün takdirde hem birovga quloq solmaydi. Siz ularni zalolatdan yildovchi bo'lmaysiz dedi. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Faqatgina siz biz oyatlarimizga iymon keltiradigan mu'minlargagina yetkiza olasiz. Haqiqatan mu'minlar Qur'onni eshitadi, undan o'ziga yarasha xulosa olib amal qiladi. Hadislarni eshitadi, unga itoat qiladi, uni o'z hayotlarida tatbiq qilishadi. Ana ular fahum muslimun, haqiqiy musulmonlardir. Alloh taologa to'liq suratda taslim bo'ladigan kimsalardir dedi. Shundan Qur'onni mu'minlarga rahmat hidoyat dedi-ku. Demak, haqni ham mu'minlar qabul qiladi. Haqiqiy mu'minlar haqqa itoat qiladi, haqqa ergashadi, haqni o'zini hayotlarida tatbiq qilib yashaydi. Bular Alloh taolo musulmonlar dedi. Haqiqatan Alloh taologa taslim bo'ladigan kimsalar dedi. Va iza waqa'a al-qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi-ayatina la yuqinun. Endi odamlar mana hozirgi paytda ham qiyomatdan oldingi bo'ladigan holat haqida Alloh taolo bayon qilib o'tyapti. Shundan qiyomatni yaqin qolgan alomatlardan birisini zikr qilib o'tdi bu oyatda. Ya'ni odamlarga qavl, ya'ni Alloh taolo tomonidan keladigan azob uqubat soat tushgan paytida. Ya'ni odamlar qilgan zulmlari sababli Alloh taolon dinidan uzoq bo'lganlari sababli, Allohga qarshilik qilganlari sababli ularning ustiga baloyi ofatlar, azob uqubatlar sodir bo'lgan paytda biz ularga yerdan bir jonzotni chiqaramiz dedi. Qiyomatdan oldin holatlar o'zgaradi. Odamlarni oxiratdan ko'ra dunyoviy bo'lgan tomonlari kuchayib ketib qoladi. Islom iymondan ko'ra kufrni afzal bilishlik ko'payib ketib qoladi. Shuning uchun keladi-ku, ayrim hadislarda inson dinini ushlashligi xuddi cho'g'ni ushagandek bo'ladi deydi. Cho'g'ni ushagandek dinini saqlab qoladi. Ana o'shunday bo'lgan davrlardan birisi. Kufr juda ham rivojlanib ketgan, odamlarni ko'zini ko'r qilib qo'ygan. Hozirda ham shunga yaqin bir alomatlar kimda aytganda, shunga yaqin bo'lgan holatlar ko'p. Zulm ko'payib, adolat ortga chekingan paytda. Shundan mana hadislarda ham keladi-ku, Imom Mahdiyning kelishligi yer yuzi zulmatga, zulmga to'lgan paytida u kishi kelib adolat o'rnatadi. Haqiqatan zulm to'lib ketadi. Ana o'shandek zulm yana to'lgan paytida biz ularga yerdan bir jonzotni chiqardik dedi. Bu jonzot kim? Qanday sifatlarga ega? Buni hadis shariflarda bayon kelgan, lekin u hadis shariflar ishonchli emas, sahih emas. U sifatlarga suyanadigan darajada to'g'ri emas. Shuning uchun oyatni o'zigina chegaralanamiz hamda ayrim o'sha payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qiyomatdan oldin keladigan alomatlarning orasida shu jonzot haqida aytib o'tganligini shuni o'ziginagina chegaralanamiz xolos. Lekin bu hayvon qanaqa sifatga ega bo'lganligi, nima bu narsalarda ochiq oydin bo'lgan suratda bayon qilinmagan. Agar biz uchun uni bilishlik zarur bo'lganda Alloh taolo buni bayon qilgan bo'lardi. Buni qiladigan ishi nima bo'ladi? Buni qiladigan ishi asosan quyosh botgan tarafidan chiqqandan keyin, ya'ni bunda tavba eshigi to'xtaydi, insonlardan iymon qabul qilinmaydi, musulmon odam kofir bo'lmaydi, kofir musulmon bo'lolmaydi. Ana o'shunday bo'lgan davrda chiqib, musulmonlarda musulmonligi alomatini, kofirlarga esa kofirlik belgisini qo'yadi deydi. Demak, shunday inson ko'rganda musulmon odam shudek ko'rganda musulmonligi bilinadi, kofir bo'lgan odamni ham shunday ko'rinishdan kofir ekanligi ochiq-oydin bo'lib qoladi. Undan keyin aytib o'tganimizdan keyin musulmon kofir bo'lmaydi, dindan qaytmaydi, kofir bo'lgan odam islomga kira olmaydi, chunki uni tavbasi ham qabul qilinmaydi. Ana o'shandek turgan paytda, demak, o'sha jonzot chiqib turib ana shunday odamlarga belgi qo'yadi deb keladi. Tukallimuhum annan nasi kanu bi ayatina la yuqinun. Odam u odamlarga aytadiki, odamlar biz oyatlarimizga ochiq oydin iymon keltirmaydi deb odamlarga gapiradi deb oyatda keltirib o'tyapti. Qiyomat alomatlari haqida biroz qisqaroq aytib o'tadigan bo'lsak, asosan qiyomatda kichkina katta alomatlari bor. Katta alomatlari haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadislarining birida 10 tasini sanab o'tadi. Shu 10 tasini ko'rmagunlargacha qiyomat qoyim bo'lmaydi degan mazmunda keladi. Bularni agar tartib bilan aytib o'tadigan bo'lsak, chiqishiga qarab turib, birinchisi duxon deb, ya'ni tutun, yer yuzini tutun qoplashligi bo'ladi deydi. Undan keyin esa 3 yerda katta mintaqalarda zilzila bo'lishligi. Bu Arabiston yarim orolida bo'lsin,
ama onu şarkı tamamında ve garbi bugün tamamlandı. Yani dünyanın katta bir kısmında yer yüzeyden derecede katta zilzileler buluştu. Anondan keyin ise Daccal çıkışlığı buladı. Daccal'dan keyin İsa aleyhisselam çıkışlığı. İsa aleyhisselam'dan keyin Ya'cuc Ma'cuc ökşeni davr, ahirki davrlarda çıkışlığı buladı. Anondan keyin bir müddetten keyin Kuyosh botgan tarafından çıkardı. Şu bilen iman to'xtaydi. Anondan keyin jonzot chiqib turib odamlarga belgi qo'yadi. Shundan keyin bir muddatdan keyin Yaman tarafdan olov yonib, odamlarni mahshargohga to'playdi deb keladi. Bu o'sha qiyomatdan oldingi alomatlar haqida hadis berilgan ma'lumot edi. Anondan keyin yana Alloh taolay aytadiki, "Va yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan mimman yukazzibu bi ayatina fahum yuz'un." Biz qiyomat kuni alomatlari bo'ldi mana undan keyin Alloh taolo qiyomat haqida gapirib o'tyapti. Qiyomat kunida har bir ummatdan, ya'ni biz oyatlarimizni yolg'onga chiqargan, kofir bo'lgan ummatlardan biz yig'amiz dedi. Ular unda fahm yuzaun oldi ketib bir-biriga ulangan suratda bo'ladi. Ya'ni juda ham katta, juda ham ulkan bo'lgan adatni biz u kunda jamlaymiz dedi. Ana o'shandek, demak Alloh taolo insonlarni qiyomat kunida yig'adi. Ey kofir bo'lgan kimsalar, biz oyatlarimizni yolg'onga chiqarayotganlar, sizlar mana shularni ichida bo'lasizlar. E'tibor qilinglar, shular bilan birga halok bo'lasizlar. Imkoniyatinglar bor ekan, iymonga kiringlar, tavba qilinglar. Hatta iza ja'u qala akazzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman amma za kuntum ta'malun. Hattoki ular qiyomat kunida kelgan paytida ularga aytiladi, to'plangandan keyin aytadi Alloh taolo. Sizlar meni oyatlarimni yolg'onga chiqarganmidlaringiz? وَلَمْ تُحِيطُوا بِهَا عِلْمًا اونه سلر علم ده احاطه قمگند لرنگز که یخش علم ده احاطه قمد لرنگز من آیت لرمی ارگم مد لرنگز بلمد لرنگز اوندن ازیلر که خلاص آمد لرنگز اوندن که من آیت لرمی یالغنگی چقد لرنگز ده اگر اونه ارگم گن لرنگز ده اونده خمکن بولار لرنگز اما ده کنتون تعمل یا که نمیش کلد لرنگز لر نمی کلد لرنگز نیگه من آیت لرمی o'rganganlaringizda bunday qilmagan bo'lardilaringiz. Yo'zi nima qildilaringiz o'zlaring deb Alloh taolo tomonidan ularga aytiladi. Ya'ni bu qattiq juda ham ularni koyib berishlik, tanbih qilib aytishlik sifatida ularga aytiladi. O'sha hammasini mahshargohga to'plangandan keyin. Wa waqa'a al-qawlu alayhim bima zalamu fa hum la yantiqun va ularga zulm qilganlari sabablik. Kimga haqqiga, Allohning haqqiga zulm qildi, Allohni yolg'izlamadi, shirk keltirishdi. Odamlarga, payg'ambarlarga zulm qilishdi. Ana o'sha sabablik ularga azob-uqubat tushadi ularning boshiga. Fahum la yantiqun ular lekin yuqoridagi aytilgan gaplarga javob berisha olmaydi. Demak, ularga azob bitiladi. Ularni bu qilgan ishlari uchun ularga azoblar, uqubatlar tayinlanadi. Shunday ekan, ular bir og'iz gapira olmaydi. Chunki ular shu ishlarni sodir etganda inkor etisha olmaydi. Inkor etsa ham ularni inkor etganligi qabul qilinmaydi. Alam yaraw anna ja'alna al-layla liyaskunu fihi wan-nahara mubsira in fi zalika la'ayatin liqawmin yu'minun. Ana undan keyin Alloh taolo ulardan shu dunyoni o'zida ibrat olishga chorlayapti. Bular ko'rsalar bo'lmasmidi? Ya'ni biz kechani siz ularga rohat olishlik uchun, dam olishlik uchun rohat qilishlari uchun, dam olishlari uchun kunduzni esa ular hamma narsani bemalol ko'ra oladigan qilib yaratib qo'ymadikmi? Demak, Alloh taolo ularga, ya'ni insonlarga ko'zini oldida turgan, har kungi holatida uchraydigan, lekin e'tibor qilmaydigan narsaga e'tibor qilishlikni uqtiryapti. Shunga chorlayapti Alloh taolo. Ey insonlar, ey kofirlar, meni oyatlarimni inkor qilayotgan odamlar. Sizlar kecha kunduz haqida bir tafakkur qilib ko'rdilaringizmi? Uni kim yaratdi? Kim bunday xususiyat berdi? O'z-o'zidan bo'lib qolmaydi-ku. Masalan, aytaylik, kechasi rohat, kunduzi hamma yop-yoriq ish qiladigan holat o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi-ki, kimdir bu narsalarni qilgan-ku. Shu Alloh taolo sizlarga shu narsalarni qilib berdi. Kechani dam oladigan, rohat qiladigan xususiyat bilan, kunduzni esa ishlaydigan, hamma narsani ko'radigan xususiyat bilan xosladi Alloh taolo. Albatta, bu narsada iymon keltirgan odamlar uchun oyatlar bor dedi. Buni iymon keltirgan odamlar bundan o'ziga xulosa oladi. Ular tafakkur qiladi, tadabbur qiladi. Bular mana shu narsalarni o'zlariga ne'mat ekanligini biladi.
u kofir bo'lgan odamlar mana shu narsalardan xulosasi bo'lmasmidi? Shundan aytib qo'ydik-ku, ya'ni Alloh taolo oyatlarni bu dunyoga taratgan, ne'matlarni berganda bular ne'matlardan ibrat olmadida. Shuni misol ular har kecha kunduzida yo'liqadigan ne'mat, juda ham ulkan bo'lgan ne'mat. Kechani kecha bo'lishligi, kunduzni kunduz bo'lishligi shu narsalarga ham ular e'tibor bermadilar deb aytib o'tadi Alloh taolo. Va yawma yunfakhu fi s-suri fa faz'a man fi s-samawati va man fi l-ardi illa man sha'a Alloh va kulluna tawhu dakhirin. Ana undan keyin Alloh taolo qiyomat kuni haqida gapirib o'tadi. Qiyomat qoim bo'lyapti. Sur chalindi. Surni Isrofil alayhissalom 2 marta chaladi. Bir marta dunyoni tugashiga, ikkinchi marta esa odamlar qabrlardan turishigacha aytishadilar. Sur chalingan kunda, qiyomat qoyim bo'ladigan kunda yer osmondagi bo'lgan kimsalar hammasi dahshatga tushadi. Qiyomat qoyim bo'lishligi juda ham dahshatli bo'lgan suratda bo'ladi. Lekin Alloh taolo o'zi xohlaydigan kimsalar bundan mustasno dedi. Albatta Alloh taolo istisno qilgan kimsalar omonlikda bo'ladi. Bular kimlar? Kimlar bunday bo'lgan dahshatlarga duchor bo'lmaydi? Bunday bo'lgan dahshatlarni boshdan kechirmaydi. Albatta mu'minlar. Mu'min bo'lgan kimsalar. Negaki qiyomat ularning ustida qoyim bo'lmaydi. Alloh taolo qiyomat qoyim bo'lishdan oldin mu'minlarni shaboda yuborib turib jonini oladi. Yomon odamlarning ustigina qiyomat qoyim bo'ladi. Undan keyin odamlar hammasi Alloh taologa shoshilib xor bo'lgan holatida borishadi. Majbur borishadi. Ularni o'shikka u oboriladi. Qiyomatga mahshargohga boriladi ularni. Ixtiyor bilan emas, balki ularni shunday sudrab oboriladi. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Sun'a Allohi allazi atqana kulla shay'in innahu khabirun bima taf'alun. Dahshatni bir ko'rinishini Alloh taolo bayon qilib o'tyapti. Ey inson, u sen ekansan. Shu ko'rib turgan juda ham baquvvat o'rnidan jilmas tog'dek ishi mustahkam bo'lsin deb qo'yishadi-ku. O'shanday bo'lgan tog'larni ham sen shunday holatda ko'rasan. Bu dunyoda ko'rib turib u jilmas ekan, qo'zg'almas ekan, mustahkam ekan deb o'ylaysan. Lekin ular qiyomat qoyim bo'lgan kunda xuddi bulutlar yurgani kabi osmonda uchib yuradi. Alloh taolo qiyomat qoyim bo'lishligining dahshatidan hattoki tog'lar ham tog'larni ham parchalab yuboradi. Va yasalunaka anil jibal. Sizdan tog'lar haqida so'rashadi. Faqul yansifuha robbi nasfa. Ayting robbim taktuk bilan yo'qib tashladi. Yer bilan bitta qilib tashladi. Yasalunaka anil jibal. Faqul yansifuha robbi nasfa. Fayadruha qa'an safsafa. La tara fiha aywajan wala amta. Tiptekiz bo'ladi tunda hech qanaqangi baland pastli bo'lgan joylarni ham ko'rmaysiz deb aytib o'tadi. Demak, tog'larga shunday holat boshiga tushadigan bo'lsa, insonlarning holati nima bo'ladi? Demak, Alloh taolo bir tasavvur bilan shu narsani tushuntirib qo'ydi. Sun Alloh allazi atqona kulli shay. Hamma narsani puxta qilgan Alloh taoloning ishi bu narsa. Qiyomat qoyim bo'lishligi ham Alloh taoloning o'zining ishi. Dunyoda yaratgan narsalar ham Alloh taoloning o'zining ishi. Hamma narsani Alloh taolo puxta qilgan, qiyomat qoyim bo'lishligini ham, boshqa dunyoda yaratgan barcha narsasini ham. Innahu khabirun bima taf'alun. Ba'zidaligi inson kontrol qila olmasdan hamma yo'q vayron bo'lib ketadi emas. Alloh taolo hamma narsani kontrol qilib boshqarib turadi. Lekin mana shunday dahshatli bo'lgan holatlar sodir bo'ladi. Bu narsa Alloh taoloning o'zini rejasi bilan amalga oshadi. Innahu khabirun bima taf'alun. Albatta Alloh taolo sizlar qilayotgan ishlardan xabardor, ko'zlaringizni ochinglar. Qiyomat kuni Alloh taoloning huzuriga turib javob berasizlar. Lekin u javob beradigan kunda kim Alloh taoloning huzuriga yaxshiliklar bilan keladigan bo'lsa, uning uchun u yaxshilik bo'ladi. Faqat yaxshilik bo'ladi. Man ja'a bil hasanati falahu khayrun minha wa hum min faza'i yawma idin aminun. Kimki qiyomat kunida hisob-kitobga yaxshi amallar bilan keladigan bo'lsa, ibodatlari bilan, yaxshi qilgan ko'p amallari bilan keladigan bo'lsa, ular uchun u joyda faqat yaxshilik bo'ladi. Qiyomat kunida ularga faqat yaxshilik bo'ladi va hum min faza'in yawma idin aminun. Undan tashqari ular o'sha kunda qiyomat sodir bo'layotgan paytdagi bo'ladigan dahshatlardan ular omonda bo'ladilar. Chunki ular bu narsani o'z boshlarida kechirmaydi. Qiyomat kunida ham ular mahshargohda turgan paytda ham unaqangi bir qattiq qo'rquvda bo'lmaydi. Dahshatli bo'lgan holatlarda bo'lmaydi. Negaki Alloh taolo mu'min bo'lgan odamga ikkita qo'rquvni jamlab bermaydi. Bu dunyoda u qo'rqib yashadi, Alloh taolodan qo'rqib yashadi. Shundan gunohlar qilmadi, yaxshi amallarni qildi. U odam bu dunyoda qo'rqdi xolos. Endi qabrda, oxirat kunida u odam rohatda bo'ladi.
kimlerdir bu dünyada rahat kılıp yaşadı, Allah'tan korkmadı, Allah Teala onlarda kabirde ham kıyamet gününde ham korkunçlu kılıp koyadı. Hatta ki kıyamet kayın buluşu gibi hem onlarda kıyın kılıp koyadı. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ هَلْ تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ ana ondan keyinda yaxshilikdan kelmagan odamlarning holati qanday bo'ladi ular haqida aytib o'tadiki kimki gunohlar bilan keladigan bo'lsa yaxshiligi bo'lmasa gunohlari ko'p bo'lsa bunday bo'lgan kimsalar yuzlari bilan do'zaxga qulatiladilar dedi yuztuban qulatiladilar yuzlardan ortib oborib ularni do'zaxga tashladi xorlashlik uchun Hal tujawna illa ma kuntum ta'malun ular faqatgina qilib o'tgan amallarini evaziga oladigan jazo bu narsa. Alloh taolo ularga shunday qilib qo'ygani yo'q. Ular shu dunyoda amal qilishdi, gunohlarni qilishdi, endi uning jazosini oxiratda oladi. Shu holatga borib yetib bordiki, ularni yuz suban sudrab borib do'zaxga uloqtiriladi. Ana undan keyin Alloh taolo aytadiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga u kishini da'vatini bayon qilib. Demak, o'shandek bo'lgan yaxshilikka erishlik uchun inson nima qilish kerak? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ergashish kerak. Ey payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, siz yo'lingiz qanday? Innama umirtu an a'budu robb hadhihi al-baldati allazi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al-muslimin. Albatta men bu yurtda, bu shaharda, Makkani Robbisiga ibodat qilishga buyurildim dedi. Ya'ni Alloh taolo hamma joyda Robbisi, lekin nimaga ayni Makkani payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga o'sha xoslab turib ayting deyapti. Negaki o'sha yerdagi mushriklarga obro' hurmat Makka deshiganligi uchun, Ka'bani ular turganligi, atrofida turganligi uchun ularga berildi. Shunday mukofotlar, shunday ayt obro' hurmatlar ularga o'sha Ka'ba borligi sababli ularga berildi. Ajib, ular o'sha Alloh taologa ibodat qilish uchun qurilgan joy bo'lganligi sababli hurmat, obro' topishyapti-yu lekin ular Alloh taoloning o'zini yolg'iz qilishmayapti, yolg'iz ibodat qilishmayapti Alloh taologa. Demak, mana shundan siz ayting, men mana shu yurtni Robbisiga ibodat qilishga, yolg'izga ibodat qilishga buyurildim. Allazi harramaha. Alloh taolo bu Makkani harom shahar qilgan. Baytul harom dedi. Masjidul harom. Demak, Makkaga kirgan odam omonlikda bo'ladi. U joyda hamma narsa omonlikda bo'ladi. Hayvonlari ham, dov daraxtlari ham odamlar ham o'z aslida u joyda omonlikda bo'lish kerak. Ana o'shandek bo'lgan yurtni Robbisiga men ibodat qilishga buyurildi. Walahu kullu shay, barcha narsa uning mulki. Hamma narsa o'sha har ham biz ham rizqimiz ham hammasi o'sha zotnikidir, Alloh taolonikidir. Va umirtana kuna minal muslimin, men o'sha zotni o'zigagina taslim bo'luvchilardan bo'lishga buyurildim dedi. Taslim bo'luvchilardan bo'lishligimga buyurildim. Haqiqatan Alloh taologa to'liq taslim bo'lishim kerak. Ayting shu narsani. Demak, da'vat nimaga bo'ladi? Alloh taoloning yolg'iz o'ziga ibodat qilishlikka hamda Alloh taoloning qudratlarini e'tirof etib, inson Alloh taologa o'zini to'liq taslim etishga undashligida bo'ladi. Mana shu da'vat. Da'vat samarasi inson Alloh taologa ibodat qiladi, Alloh taoloning qudratlariga iymon keltirib, ishonib, o'zini Alloh taologa to'liq taslim bo'luvchi qiladi. Va natluval Qur'on. Bunga esa inson Qur'on tilovati orqali kelishadi. Qur'on tilovat qilishga buyurildim dedi. Da'vatda asosiy manbasi Qur'on. Qur'onga amal qilishlik, Qur'onni inson o'z hayotida tatbiq qilishligi. Shuning uchun Qur'on o'qishlikka buyurildim dedi. Faman ihtada fa innama yahtali nafsi va man dalla fa qul innama ana minal mundirin. Ani endi da'vat bo'ladigan bo'lsa, kimlardir hidoyat topadi, kimlardir adashib ketadi. O'z holatiga tashlab qo'yiladi. Hidoyat topadigan odam o'zi uchun bo'ladi. Alloh taologa uni ortidan hech qanday manfaati yo'q. Lekin banda o'zi hidoyatga intiladigan bo'lsa, ibodatga kiradigan bo'lsa, Qur'on o'qib, Alloh taoloni ko'p zikr qiladigan bo'lsa, bu o'zini manfaati uchun. Hamma narsa o'zining foydasi uchun borib, oqibat jannatga erishadi. Kimki adashadigan bo'lsa, bu yo'lni tutmasa, Qur'onga iymon keltirmasa, Qur'onni o'ziga dastur amal qilmasa, Qur'on manhaji bilan yashamaydigan bo'lsa, ayting, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, siz men sizlarni ogohlantirib qo'ydim xolos deb ayting dedi. U yog'i yuqorida aytib o'tgandek, kimki yomon gunohlar bilan keladigan bo'lsa, oqibati do'zax bo'ladi, o'tki yuzsuban qulatiladi degandek. Kimki adashadigan bo'lsa, o'zini zarariga bo'ladi. Men faqatgina ogohlantirib bayon qilib qo'yishman deb ayting dedi. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shuni da'vat qilgan, u kishini ergashuvchilari ham shuningdek da'vat qiladi. Odamlarga faqat haqiqatni yetkazib qo'yadi, lekin uni qabul qilib amal qilishligi
ularni o'zlariga Alloh taolo beradigan tavfiqqa bog'liq bo'ladi. Ana undan keyin surani oxirida Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xitob qilib aytadiki, ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Va qulil hamdulillahi sayurikum ayatihi fata'rifunaha va ma robbuka bighafilin amma ta'malun. Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Alloh taolaga hamd bo'lsin. Nima uchun bunchalik hamd? Alloh taolo hidoyat qilganligi, u kishiga payg'ambarlikni berganligi, o'zini tanitib qo'yganligi juda ham ko'plab Alloh taolo ne'matlari bor. Xuddi shuningdek payg'ambar sollamga ergashgan, u kishiga iymon keltirgan mu'minlarga ham Alloh taolo juda ham ko'p ulkan ne'matlarni bergan. Shundan Alloh taoloningizga ham shukr aytishlik kerak bo'ladi. Alloh taolo aytib o'tdiki, sayurikum ayati. Alloh taolo sizlarga shunday oyatlarni ko'rsatadi hali. Fa ta'rifuna, uni sizlar bilasizlar dedi. Alloh taolo tomonidan ekanligini bilasizlar. Bu musulmonlarga ham, mushriklarga ham. Mushriklarga bilib ular inkor etadigan bo'lsa, mu'minlar uni bilib e'tirof etadi. Unga amal qiladi. Va ma robbuka bighafilin amma ta'malun. Robbingiz sizlar qilayotgan ishlardan g'aflatda emas. Bu esa tahdid oyatidir. Alloh taolo sizlar qilayotgan har qanaqangi ishlardan g'ofil emas. Hammasini ko'rib, bilib, kuzatib turibdi. U muhlat berib qo'ygan bo'lsa, uni sizlarga fazl marhamat qildi Alloh taolo. Birdan halok qilib qo'yishlikka ham qodir agar yomon ishlarni qilayotgan bo'lsalaringiz. Shundan Alloh taologa qaytinglar, tavba qilinglar. Alloh taoloning o'zlaringizga berayotgan fazl marhamatlari, ne'matlarini e'tirof etinglar. Bu narsalardan o'zlaringizga yarasha xulosa olishlikka harakat qilinglar dedi. Demak, mana shu bilan bu surani tamomiga yetkizgan bo'ldik. Tosin surasini, ya'ni Naml surasi, chumoli aqida qissa kelganligi uchun buni Naml deb nomlandi. Bu sura demak asosan Qur'oni Karim hamda Alloh taoloni ilm va hikmatga asosiy e'tibor berganligi to'g'risida, ilmni yuqori qilganligi, darajasini ko'targanligi to'g'risida bir qancha mana oyatlarda ham aytib o'tdik. Alloh taolo mana bugungi aytib o'tgan oxirgi nimamizda, bo'limlarimizda avvalo Makka mushriklariga bir necha xitoblarni qilib, ular oxiratga iymon keltirmayotganligini juda ham qattiq tanqid ostiga oldi. Shundan ibrat olib, Alloh taologa qaytishlikka bularni Alloh taolo targ'ib qildi. Azob uqubatga shoshilmanglar. U narsalar ortlaringizdan kelib qoladi, kelishiga yaqin. Sizlarga Alloh taolo muhlat berib qo'yganligini o'zi katta sizlarga mukofot o'zi aslida bilsalaringiz, lekin ko'pchiligingiz shukr keltirmayapsizlar. Alloh taolo hamma narsadan xabardor. Bu narsalarni hamma o'zi bilib, Alloh taolo hikmati bilan qilyapti. Ana undan keyin mana Isroilga Alloh taolo xitob qilib o'tdi. Alloh taolo ularning o'rtasida o'zi hakamlik qilishligini aytib o'tdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo xitob qilib, o'lik odamlarga, kofir bo'lgan odamlarga siz o'zingiz ularga haqiqatni yetkazib bera olmaysiz, aytavering. Lekin Alloh taolo ularning qalbini ochmaydigan bo'lsa, siz ularga baribir hidoyatiga olib kirib qo'ya olmaysiz. Ana undan keyin qiyomat alomatlarini aytib o'tdi. Qiyomat kunidagi bo'ladigan ayrim voqealarni aytib o'tib, keyin oxirida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam da'vatlari asoslangan, asosiy bo'lgan narsa Alloh taoloni yolg'iz o'ziga ibodat qilishlik, shu bilan birgalikda Alloh taoloning qudratini e'tirof etishlik hamda to'liq suratda Alloh taologa taslim bo'lish. Bunda Qur'on manhajiga qattiq ergashishlik, kim hidoyat topsa o'zi uchun bo'pti, kim adashib ketadigan bo'lsa o'zini zarariga bo'pti. Ey Muhammad sollallohu alayhi vasallam, Allohga hamd ayting, chunki sizga ummatingizga Alloh taolo juda ham ko'p ne'matlarni ato etdi. Alloh taolo hammalarni qilayotgan ishlardan o'zi xabardor, o'shinga yarasha sizlarga mukofotlarni beradi. Undan oldin esa sizlarga o'zi Alloh taolo oyatlarini ko'rsatadi, ko'rsatib boraveradi deb aytib o'tdi. Mayli, Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin. Bu Qur'ondan o'qib o'rganayotganlarimizni Alloh taolo o'zi amal qilishimizga, bilib, o'rganib, hayotimizda uni tatbiq qilishimizga muvaffaq qilsin. Barchalarimiz muvaffaq qilsin. Qur'oni Karim Alloh taoloning so'zlari, unda bitilgan narsalar Alloh taoloning hukmlari, Alloh taoloning bizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlari. Alloh taolo Qur'onga hammalarimizni yaqin qilsin, uni tafakkur qilib, tadabbur qilib, unga o'ziga yarasha amal xulosalar olishimizga Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته